Assalomu alaykum YouTube kuzatuvchilari, sizlar uchun ya'ni gazon aparatlarimizni olib kelib qo'yganmiz hamda mana shunday karcher aparatlarimizni ham olib kelib qo'yganmiz. Bu akalar nima vazifaga bajariladi hamda qayerlarga dastavka xizmatlarimiz bor, birma-bir tanishtirib o'tib ketaman akalar. Akalarim, karcherimizga kelib turadigan bo'lsa, 3.1 kilovatli bo'ladi, misad mutkali, 6 oy garantiyasi bilan qilib beramiz akalar. 220 ga bemalol ishlaveradi akalar. Yon tarafini shunda o'taydigan bo'lsa, mana shuni 4 ta nasatga qo'shib beriladi hamda uchida mana shuni nuqta nasatkasi ham qo'shib beriladi akalar. Mana ko'ryapsizlar. Pistoleti o'zini ham original bo'ladi akalar, gidroksifirmaga tegishli bo'ladi. 220 bemalol ishlaveradi. Bariga kelib turadigan bo'lsa akalar, 200 bar bemalol to'liq urib beraveradi akalar. Bundan tashqari gazonokaslik apparatimiz, mana ko'ryapsizlar, 32 lik bo'ladi santimetri va bochka qismiga kelib turadigan bo'lsa 35 litrli bochka qismi bo'ladi akalar. Motor quvvatiga kelib turadigan bo'lsa 1 kilovatli motor quvvati 3000 оборот bo'ladi akalar. Bu ham misad mutkali 6 oy garantiyasi bilan qilib beryapmiz. Bundan tashqari akalar, karcherimiz bilan mana shu gazonokaslik apparatimiz olsanglar, mana shu o'rtada turgan kasilkamizni bonus sifatida beraveryapmiz. Bu gidroksif kasilkamiz 550 vatli bo'ladi, misad mutkali bo'ladi akalar. 220 ga bemalol ishlaveradi. Yoki-da bo'lmasa, mana shu gazonokaslik apparatimiz o'zini olsalar akalar, mana shu kasilkamizni ham tekin hisobida deylik, bonus sifatida berib yuboramiz akalar. Videomiz yoqqan bo'lsa, like, podpiska tugmasini bosib qo'yish esdan chiqmasin. 12 viloyatga dastavka xizmatimiz bor. Manzilimiz Qo'qonyangi bozor, Gidroksid 6-do'kon akalar. Videomiz yoqqan bo'lsa, yana bir bor like tugmasini bosib qo'yish esdan chiqmasin. Narxi ma'qul keldimi akalar? Fikringizni kommentariyada yozib qoldirish ham esdan chiqmasin.